quyidagi ifadalarni soddalashtiramiz, hisoblaymiz. Buning uchun biz quyidagi jadvaldan foydalanamiz. Arka tangensi qiymatlari 0, 1 taqsim iltizosda 3, 1, iltizosda 3 dagi qiymatlari mana berilgan. Shunda shu jadvaldan foydalanib biz mana bu misollarni ishlaymiz. Birinchisi arka tangensi 1 pi taqsim 4 ga teng. Qo'shib bu esa pi taqsim 6 ga teng. Bu yerdan biz umumiy mahraj beradigan bo'lsak 12 bo'ladi. Bunga 3 ko'paytiriladi, bunga 2 ko'paytiriladi. Demak, 5 pi taqsim 12. Shunday qilib, birinchi misolning javobi 5 pi taqsim 12 ekan. Ikkinchi misolga o'tamiz. Teng arka tangens 0. Arka tangens 0 da pi taqsim 2 ga teng. Pi taqsim 2 qo'shib arka tangens 1 taqsim iltizosda 3. Pi taqsim 3 ga teng. Endi ularni umumiy mahraj beramiz. 6 ga 3 ko'paytiriladi, ga 2 ko'paytiriladi, 3 pi qo'shib 2 pi 5 pi bo'ladi. Shunday qilib, ikkinchi misolning javobi mana bu songa teng ekan. 5 pi taqsim 6 ga teng ekan. 3-chi misolga o'tamiz. Bu yerda arka tangens ichida minus iltizosda 3 turibdi. Bu yerda biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Arka tangens minus b teng pi minus arka tangens b. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu formulaga ko'ra buni biz quyidagicha yoza olamiz. Pi minus arka tangens iltizosda 3. İkincisini pi minus arka tangens 1. Ana endi bunu bu ikkitasini jadvaldan foydalanib yozamiz. Arka tangens iltizosda 3 pi taqsim 6 ga teng. Demak pi minus pi taqsim 6 plus pi minus arka tangens 1 pi taqsim 4 ga teng. Pi taqsim 4. Endi buni soddalashtirib qo'yamiz. Xo'p, umumiy mahraj 6 bilan 4 ga 12 bo'ladi umumiy mahraj. 12 bir de 2 pi, o 12. Bunga 12 ko'paytiriladi, bunga ham 12 ko'paytiriladi, bunga 2 ko'paytiriladi. 12 ni 4 ga bo'lsak, bunga 3 ko'paytiriladi. Xo'p, 12 pi, 12 pi 24 pi minus 2 pi minus 3 pi teng 24 dan 5 ni ayirsak 19. Demak 19 pi taqsim 12. Shunday qilib 3-chi misolning javobi 19 pi taqsim 12 ga teng ekan.